assalomu alaykum bu galgi videoyimizda AliExpress.com saytidan mahsulot 60 kunda kelmagandan so'ng biz pulini qaytarib olganimizdan keyin mahsulot kelib qolsa nima qilish kerakligini ko'rib chiqamiz aliexpress programmasiga kiramiz va My Profile bo'limidan birorta shunday mahsulotni tanlaymiz ya'ni mahsulot kelmagani uchun kelmagani uchun biz спор ochib pulini qaytarib olgan mahsulotimizdan birortasini tanlaymiz masalan mana yaqinda man o'zim spor ochgan mahsulotim mana ko'rishinglar mumkin sport закрыт sport yopilgan mana sport status sport sport закрыт решения ya'ni qaror vazorat to'rt dollar o'ttiz to'qqiz sent ya'ni pulimizni qaytarib olishga biz muvaffaq bo'lganmiz va mana shu mahsulot bizga yetib kelsa qanday chora ko'rishni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz o'zi shartnoma bo'yicha aliexspress nuqta com saytidan mahsulotlar oltmish kunda yetib kelmasa mahsulot pulini to'liq qaytarishni bizga va'da qiladi aliexpress nuqta com sayti demak biz yoki mahsulotni yoki pulimizni qaytarib olishimizni bilganimiz uchun biz aliexpressga qo'rqmay buyurtma beramiz u yerda yozib qo'ygan 60 kunda mahsulot kelmasa pulingizni 100% qaytarib beramiz deb 60 kundan keyin kelib qolsa xohlasangiz u mahsulot sizda qolishi mumkin xohlasangiz yana sotuvchiga u mahsulotning pulini to'lab berishingiz mumkin albatta birovni haqqi hech kimga kerak emas shuning uchun bugungi videoda sizlar uchun mana shunda 60 kundan keyin sport porchi pulini qaytarib olib bo'lgan mahsulotingiz yetib kelsa uni pulini qaytadan to'lab yuborishni ko'rsatib o'tamiz birinchi navbatda ushbu mahsulotni ko'rib yaxshilab ma'lumotlarni ko'rib olamiz a, ya'ni mana shunaqa mana bunaqa turli xil ranglarda yonuvchi yuzbi kabel yuz kabellik Svetnoy lenta ko'rishimiz mumkin narxlar bir dollar yigirma olti sentdan yetti dollar yetmish sentgacha biz buyurtma berganimizni tanlaymiz ya'ni rgb remote 24K ky plus uch metr shunda narxi to'rt dollar o'ttiz sent bo'lgan ekan biz aynan mana shuni tanlashimiz kerak xos mana rgb remote 24K va 3 metr uzunlikdagini tanlaymiz mana hozir ham narxi 4 dollar o'ttiz sent ekan va bu mahsulotni korzinkaga soldik va mana shu mahsulotimizni ya'ni eski buyurtmamizni mana bu zakaz nomerini mana ko'ryapsizlar kopirovat qilib olamiz endi korzinkaga qaytib ya'ni mana savatchamizga qaytamiz chunki hozir mana shu mahsulotni tanladik -tân va bu mahsulotni buyurtma berishni boshlaymiz mana оплатить tugmasini bosamiz endi esa manzil kiritilgan viza karta kiritilgan mana bu e, mahsulotimiz uchun to'lov qilishni to'lov qilish oynasiga o'tdik mana shu yerda qiladigan ishimiz ushbu mahsulotga biz to'lov qilmay shu e, bo'limdan chiqib ketishimiz kerak buning uchun esa mana bu viza kartadan emas birorta masalan veb money yoki kivi koshelokni tanlaymiz ko'proq biz foydalanadigan web mony tanlaymiz оплатить knopkasini bosamiz va mana shu to'lovga o'tib ketayotganda biz bilamizki bundan avvalgi videolarda ko'rdik veb mony orqali qanday to'lov qilishni veb manyga tasdiqlash kodi keladi o'sha kodlarni terishimiz kerak va mana shu yerni o'zida mana to'lovni tasdiqlamay ortga qaytib ketamiz va ko'rishimiz mumkin ushbu mahsulotimiz biz tanlagan mahsulotimiz mana aplatit bo'lib hali buyurtma berilmagan ya'ni to'lov qilinmagan mahsulotlar ro'yxatiga qo'shib qoldi mana mana bu yerda ham yozmoqda to'lov qilmasangiz 19 to'qqiz kundan so'ng ushbu zakazingiz atmen bo'lib ketadi biz hoziroq buyurtmani отmen qilishimiz mumkin yoki to'lovni to'lashimiz mumkin yoki 19 kungacha ushbu mahsulotga to'lov qilsak hozircha biz bir mahsulotni bron qilib olgan bo'lamiz endi esa mana bu sotuvchiga yozish bo'limidan sotuvchiga yozamiz bu haqida ham avvalgi videolarimizda bor va ushbu mahsulotni mana оtправить qilib yuboramiz mana ko'rishingiz mumkin bundan avvalgi buyurtmamiz haqida ma'lumotlar bor bizda chunki biz bu sotuvchi bilan avval suhbatlashganmiz endi esa ushbu sotuvchiga biz yozishimiz kerak xohlasangiz rus tilida xohlasangiz ingliz tilida yozishingiz mumkin juda qiynalsangiz o'zbek tilida ham yozishingiz mumkin baribir ular ham e, onlayn lug'atdan foydalanib tarjima qilib olishadi sizga esa maslahatim google Translate dan foydalanib ingliz tilida yoki rus tilida yozishingiz kerak demak hop, oh, hi friend salom do'stim men mahsulotni qabul qilib men buyurtmamni qabul qildim mening buyurtma raqamim deb biroz avvalgi buyurtma raqamni копировать qilib olganimizni shu yerga qo'yamiz yana davom etamizki biz ushbu mahsulot men ushbu mahsulot uchun to'lov qilmoqchiman deb yozamiz demak i want to pay for this order the... va yozganimizdan so'ng hozirgi buyurtma bergan mahsulotimiz ya'ni to'lov qilin to'lov qilinmagan mahsulotimizni unga aytamizki men hozir bu mahsulotga to'lov qilaman va keyin sen ushbu mahsulotni yubormaysan faqatgina ushbu mahsulotni statusini ya'ni mahsulot holatini yuborilganga o'zgartirib qo'ysan va yuborilish bilan men qabul qildim degan tugmani bosib ushbu mahsulotni qabul qildim deb AliExpress ga tasdiqlab yuboraman va sen pullarni qabul qilib olasan deb yozishimiz kerak mana biz yozib bo'ldik va ushbu xabarni sotuvchiga yuboramiz siz sotuvchiga xabar yuborayotganingizda e'tibor berishingiz kerak iloji boricha barcha ma'lumotlarni bitta tekstga yozib yuborishingiz kerak chunki sotuvchilar siz yozib yuborgan xabarni uni yuqoridagi mahsulot uchun deb qabul qilishadi va keyingi yozgan xabarlaringizni masalan yana undan keyin yozasiz mana shunaqa orasini uzib uzib mana tekstlarimiz demak birin ketin bo'lib ketdi mana shunday qilib yozsangiz sotuvchilar nima haqida gapirayotganligingizni tushunmay qolishadi chunki ular odatda bitta tekstda hammasini yozishadi va bitta tekstda hammasini o'qib olishadi mana shu xabarni yozganingizdan so'ng kutishingiz kerak chunki sotuvchi avval sizga javob berishi kerak javob qaytargandan so'ng u bilan kelishgan holatda siz shu mahsulot uchun to'lovni mana оплатить tugmasini bosganimizdan so'ng bizga barcha to'lov usullari ko'rinadi xohlagan usulimizda doimiy odatiy holatda to'lov qilib yuboramiz sotuvchilar odatda qirq sakkiz soatda ya'ni ikki kunda javob qaytarishadi şey ular javob qaytargandan so'ng ular bilan kelishib to'lov qilib va sotuvchi mahsulotni yubordim deb mahsulot holatini o'zgartirgandan so'ng siz uni qabul qildim degan knopkani bosib qo'yasiz va orangiz ochiq bo'ladi biroz avval aytib o'tganimdek agar mahsulot oltmish kunda kelmasa oltmish kundan keyin siz pulingizni qaytarib olasiz por ochib bu haqida kanalimizda videolar bor va 60 kundan keyin mahsulot kelib qolsa u mahsulot uchun xohlasangiz to'lov qiling xohlasangiz u mahsulot sizda qolishi mumkin AliExpress.com ning sharti shunday lekin birovning haqqi sizga kerak emas buni biz ham bilamiz shuning uchun e, mana shunday usulda sotuvchiga to'lovni to'lab yuborsangiz o'zingiz ham ko'nglingiz xotirjam bo'ladi chunki odatda juda ham arzimagan narx arzon narsalar shunday kech kelishi mumkin buni sababi esa sizlarga avvalgi videomizda aytib o'tganimizdek trek nomerlar ya'ni melki paket orqali kelayotgan mahsulotlarni kuzata olmaymiz sotuvchi ham tavakkal yuboradi biz ham tavakkal buyurtma beramiz u yetib keladimi yetib kelmaydimi sotuvchi ham kuyib qolishi mumkin biz ham e, to'lagan pulimizni mana shunday holatda qaytarib olish yoki mahsulotni shunday holatda qabul qilishimiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat e'tiboringiz uchun rahmat video yoqqan bo'lsa layk bosing kanalimizga a'zo bo'ling